Assalomu alaykum o'zbek zaboni do'stlar. Kanalimga xush kelibsiz. Uzr, anchadan beri video qila olmadim. Koreyada ba'zi bir sabablarga ko'ra video ola olmadim. Hozirda men Koreyaning o'sha mashhur dongdemon bozoridaman. Bu yerdan o'zi sizlarga chiroyli videolar olishga harakat qilaman. Hozir o'zingizlar ko'rasizlar. Hozir menga yordam berdi oman jiyanim. Ko'ryapman. Hozirda biz ovqatlangani kirdik. O'zi ovqatlanib tashqarida do'stlarimiz bor, ular bilan ko'rishib, men bir sizlarga dongdemonni ko'rsataman. Mana hozir biz ovqatlanib chiqdik. Endi dongdemonda o'sha xalqaro, nima desa bo'ladi? Toshkentda Abusag'i, Namanganda Juma bozori deydi. Shunaqa optim arzon bozoriga boramiz. Nimaga arzon desangiz, manaqa katta supermarketlarda razmir har xillar bo'ladi. O'sha kartada kichik qolgan tovarlar shu yer keladi. Hozir o'zingizlar ko'rasizlar, bir ko'rsataman sizlarga. Mana hozir biz dongdemondamiz. Uzr, ovoz yaxshi bo'lmayotgan bo'lsa, mikrofon mashinada qolib ketibdi. Hozir olaman mikrofonni. Baby only you feels like I'm going insane and only you can save me. Feels like you okay, the ocean's blue. Baby, come on, come on, baby, baby, come on, let's go. I'm losing control, the lights in the space keep jumping around, all I see is your face. I need you now.
adashi. Chopper. Hey, chopper. Ni pekku. Mama job yo kana kirib ketdi. Oh,